Yashash uchun xavfli zonadan joy topib qo'yganman. Gaz bilan kanalizatsiya yo'q, muammo o'shunda. Aytganimizdek, долбоёб degani so'kishga kirmaydi. Abror Muxtorali aytibdilar, долбоёб degani bu ahmoq degani. Biz ham kommentariyada 22 tacha долбоёб imiz bor. Ular xuddi xudo xohlasinikiga yozgandaqa yozib o'tiribdi. Aytganimizdek, bo'lay desang mustaqil, mana shu yerga bitta layk bosib ketasizlar. Akamiz один ekspertga pul tikkan, bir marta tikdi, ikki marta tikdi, oxiri uyni ham tikib, akamiz hamma yoq tikib qo'ygandan keyin akani ham tikib qo'yishibdi. Остановка da бомж lar bilan qolib ketganlar, yordam qilmasalar ham bo'lmaydi пожар holatda. Xo'p, narxi 79 ming, 3 xonali 2 kvartirani puliga berib yuboraman deyaptilar. Akfachimiz, Akfani oxirgi ishi ekan, o'sha aynaklarni qo'ymasdan, xullas, Kapadokiyada chayib yuborganlar pulni kimgadir ilakishib, haligi ilakishib, ilakishib, xullas, hamma yoq пожар holat. Aytganimizdek, sizlarga 79 mingga sharoit chatoq joydan joy topib qo'yganman. Bemalol telefon qilaverasizlar. Xo'p, uyda egasini qarzi bor, ozgina xo'zimaychi akamiz bir kuni uyda egasini chaqirib teskari shapaloq bilan 3 marta tepgan ekan. Akamiz yozib yuborib, yotib olibdi, больница ga bas, aka jinnixonaga yotib olibdi, sababi miya fikrlashi ham уже o'zgarib ketgan. Telefon qilasizlar, bo'lay desgan mustaqil, mana shu uyga layk bosib, tanish bilishlarga jo'natamiz. Lokatsiya Farg'ona shahar, Toshloqda burchatkani ustalar bosgan, ustalar, xo'p, kim bosgan burchatkani? Aslida buni magazinchi akalarimiz bilan oziq-ovqatda ishlaydigan akalarimiz bosgan ekan. Молодец. Чисто qo'l tegdi, birga bir. Hamma yo'q o'sha aytganimizdek. Telefon qilaverasizlar. Sizlarga 79 mingga 3,5 sotiklik bundan battar uylar chiqarishda davom etamiz. Bosh homiy Baraka Villas Group islomiy moliya asosi ustiga qurilgan.